Alaykum hammaga. Akalar, mana narxni endi bu чересчур da, нереально da, нереально boru. Bu fashizm davridan ham o'tib ketdi boru. Нереально ko'tarib yuboryapsizlar narxni boru. Aql bovar qilmaydigan darajada ko'tarib yuboryapsizlar, ey. Qani tashkilotlar, контроль qilmaysizlarmi? Nima bu, hamma o'zini so'kinsa so'kindi deysizlar. Noroziligimizni ham qabul qilasizlarmi? Yo'q, mana uni narxni qaranglar, bu нереальный narx bu, нереальный. Shunaqa ham 7400 ga ko'tarib yuboradimi propanni narxini? Ёпташимать, ну просто позор boru, просто позор. Xalqni bunchalik ustidan kulmaslik kerak boru, xalqni. Xalqni вообще ustidan ya siyvordinglar boru. Metanni narxini ko'tar, propanni narxini ko'tar, nuqul ko'tar ko'tar bo'lib yotibdi. Nima deyish kerak hozir? Вообще позор boru, позор. Xalqni ustidan bunaqa kulish kerak emasda. Sharmanda bilan.